Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz sizlarga SK11 imtihoni registratsiyasi qanday bo'lishligini ko'rsatib beramiz hozir. Ertaga, ya'ni 19-yanvar kuni soat 10:00 da boshlanadigan registratsiyamiz mana shunday shaklda bo'ladi. Misol uchun deylik, test varianti deb turibdi. Mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsanglar, hozircha test varianti, ertaga SK11 registratsiyasi bo'lib chiqib turadi. Va mana shunda ichiga kirganingizda birinchisi start tugmasini bosing deysiz. Start tugmasini bosganingizdan so'ng iltimos rasm kiriting deydi. Va siz mana bu yerda mana bu fayl shaklidagi rasmni kiritsangiz qabul qilmaydi. Shuning uchun siz alohida mana bunday rasm shaklidagisini kiritishingiz kerak bo'ladi va pastda rasm qabul qilindi deydi. Rasm qabul qilindi degandan so'ng ismingizni kiriting, ya'ni pasportda yozilgandek. Mana bu yerda javlon degan, ya'ni bu nima uchun? Chunki bu hujjat asosan sizga xalqaro hujjat bo'lganligi sababli, elchixonaga berishingiz kerak bo'lgan hujjat bo'lganligi sababli ismingizni iloji boricha inglizcha variantda yozishingiz, ya'ni zagrandpasportga tushadigan ism, familiya yozishga harakat qilasiz. Misol uchun meni ismim Xushnudbek, lekin men qattiq bilan Xushnudbek deb yozmadim-ku, Xushnudbek deb yozdim, chunki zagrandpasportimga mana shunday yozilgan. Va familiyangizni kiriting deyilyapti. Mana familiya Muhirboyev kiritiladi va 3-navbatda esa ismingizni kiriting koreys yozuvida. Misol uchun deb yozib qo'ygansiz, buni kiritmaysiz, siz o'zingizning koreyscha ismingizni yozib kiritasiz. Misol uchun mana Xushnudbek. Familiyangizni kiriting koreys yozuvida. Misol uchun Hakimov degan, siz bu Hakimov emas, Hakimov deb yozilgan. Buni kiritmaysiz. Siz mana o'zingizning familiyangizni koreyscha, ya'ni Muhirboyev deb turib kiritilyapti. Tug'ilgan kuningizni kiriting. Tug'ilgan kuningiz misol uchun 1999-yil 10-oy 11-kun, ya'ni 11-oktyabr. Jinsingizni tanlang deydi. Bu yerda erkak va ayol yozuvi chiqqanda siz erkak bo'lsangiz erkak, ayol bo'lsangiz ayol tanlashingiz kerak bo'ladi. Telefon raqamingizni kiriting deydi va telefon raqamingizni kiritasiz. +998 90 744 0522. Sertifikatingiz bo'lsa, sertifikatingizni yozishingiz mumkin. Misol uchun topik 5 yoki topik 6 deb yozishingiz mumkin, yoki Sejon 2 yoki SK3 deb yozishingiz mumkin. Agar hech qanaqa sertifikatingiz bo'lmasa, mavjud emas deb yozasiz. Hech qanaqa rasm kiritish, topik sertifikatlarning rasmi emas, mavjud emas yoki topigingizni sonini yozib qo'yasiz xolos. Undan keyin elektron pochtangizni kiritishingiz kerak. Iloji boricha elektron pochta, ya'ni emailingizni o'zingiznikini kiriting, birovnikini kiritish mumkin emas. Xo'p, koreys tilini qancha muddat o'rgangansiz? Koreys tilini yozib chiqadi 6 oygacha, 1 yilgacha, 2 yilgacha va 2 yildan oshiq deb yozib chiqadi. Siz birini tanlaysiz. Xo'sh, tanlaganingizdan keyin mana bunday yozuv chiqadi. Ariza ma'lumotlari: ism Xushnudbek, familiya Muhirboyev, koreyscha va koreyscha familiya. Xo'p, jins erkak, telefon raqami ushbu raqam, email palonchi. Yuqoridagi ma'lumotlarning to'g'riligini tasdiqlang degandan keyin siz ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, tasdiqlash tugmasini bosganingizdan so'ng arizangiz qabul qilindi. Imtihon raqami 003. Endi siz Farg'ona Sejon til markaziga kelib, Kiyev asosiy binosi 119-xona imtihon anketasini olib ketishingiz mumkin. 20-yanvardan 30-yanvar kunigacha deb ogohlantirish chiqadi va pastida imtihon anketasini olib ketilmagan holatlarda imtihon arizangiz bekor qilinadi yozuvi ham chiqadi. Shuningdek, hurmatli Xushnudbek Muhirboyev, siz allaqachon ariza topshirgansiz yozuvi ham chiqishi mumkin. Xo'p, endi bu boshqa narsa. Endi qaraymiz. Boshidan sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Start tugmasini bosyapman. Start tugmasini bosgandan keyin iltimos rasm kiriting. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek fayl varianti bo'lmaydi, ushbu variant. Misol uchun mana bu variantni kiritamiz. Xo'p, mana kiritdik. Rasmni kiritib bo'lganingizdan keyin rasmingiz qabul qilindi deydi. Endi ism familiyangizni koreyscha emas, bu yerda birinchi yozishingiz kerak bo'lgan shu lotincha zagrandpasportingizga yozishingiz kerak bo'lgan Xushnudbek. Xo'p, yozib kiritib bo'ldingiz. Familiyangizni kiriting. Ikkinchisi familiyangiz Muhirboyev kiritildi. Ismingizni koreyscha kiriting. Xushnudbek. Hop, familiyangizni kiriting. Muhirboyev. Uzr. Muhirboyev ketdi. Endi tug'ilgan sana 1999 10
10-oy 11-kun. Jinsingizni tanlang, erkak. Xo'sh, telefon raqamingizni kiriting. 1000+998 90lik 744 05 22. Xo'p, sertifikatingiz bo'lsa, misol uchun deylik, Topik 6. Xo'sh, email kiriting. Mana emailni kiritdim. Xo'p, 6 oygacha, 12 oygacha, 1 yilgacha, 2 yilgacha, 2 yildan ko'p koreys tili muddatini o'rganganingizni yozib qo'yasiz. Xo'sh, mana ma'lumotlar chiqib keldi, ariza ma'lumotlari. Yaxshilab tekshirib chiqamiz. Hammasi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, tasdiqlanmay yozuvni bosamiz. Va mana arizangiz qabul qilindi, palonchi sana. Xo'p, muhim 18-yanvardagi berilgan arizalar haqiqiy hisoblanmaydi va o'chirib tashlandi. Ya'ni bugun hozir 18-yanvarda sizlar bilan sinov testini ko'rib chiqyapmiz, sinov botni. Bugungiliklar hech qanaqa qabul qilinmaydi. Ertaga soat 9:00 da linkni tashlaymiz va 10:00 da boshlanadigan registratsiyamiz ana shu qabul qilinadi. Shuning uchun iloji boricha e'tiborliroq bo'lib, 10:00 da saytni, ya'ni bizning Telegram kanalimizni kuzatib turishingiz kerak bo'ladi. Shuningdek, ariza topshirib, ya'ni onlayn ariza topshirib, offlayn arizangizni albatta olib ketishingiz kerak bo'ladi. Mabodo onlayn ariza topshirib, lekin offlayn arizani bu yerdan olib ketishga, ya'ni arizani tasdiqlashga agar kelmaydigan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tishga o'tib, sizni juda qattiq jazo kutmoqda. Shuning uchun iloji boricha faqatgina onlayn arizadan o'tib, offlayn ham bizning Sejong til markazi, Farg'ona Qirol Sejong til markaziga kelib ola oladiganlargina ariza topshirishinglarni so'rab qolamiz. Ya'ni o'zingizni vaqtingizni ham ketkazmasdan, birovni o'rnini egallamasdan, iloji boricha imkon qadar kelishingizni so'rab qolamiz arizani topshirib bo'lganingizdan so'ng. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlarga tushuntiradigan narsamiz shulardan iborat edi.